Qaynonam shunaqa jonimga tegdi boku. Qarg'a yuvmasdan oldin tursam ham man yomonman, ayajon. Ish ustiriyroq bo'lgan, qizim. Qaynonangni ko'zini oldida ish qil, shunda sani dangasa deyolmay qoladi. A, bo'lib bo'lmasa shunaqa qilaman. Ehe, uyimiz sovib ketdi. Ko'zi ko'rmi bu kampirni? Voy, ular kimdir gapirdimi? Man gapiryapman, man. Voy, sizni ko'rmay qolibmanmi, kelin? Uzr, uyimiz sal qorong'uda, ko'rmadim, uzr. Onasini emsin. Uyimizni quyoshda porlatib turayotgan lyustra o'rnatib beraman sizga. Yo'q, ey, qani? Buchi lyustra do'koni Instagram portlatib tashlagan. Nomi nima? Lyustra jomi bu yerdan arzondan tortib premium klassgacha lyustra topishlaringiz mumkin. Oyijon, bu yerda boshingizga tushgan koronavirus ham bor, bilasizmi shuni? Nima? Lyustrani nomi shunaqada. Eng qizig'ini aytaymi sizga, eng so'nggi modalarim shu yerda. O'zlari borib o'rnatib ham beradi. Bo'ldi, olamiz. E, hayrat, e, shuncha qilgan ishlarim ko'zingizga ko'rinar ekan, e. Xudoga shukur, hamma ish tiqillik, endi yotamiz. Kelinim yoqmaydi ya, ertalab turmaydi ya, bunaqa bo'lmaydi ya, ular bachacha. Bachacha, Bu kirini go'r to'g'irlaydi. bachacha, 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 ular bachacha.